Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir do'konimizga yangicha turdagi 1100 motobloglarimizdan keldi. Hozir buni tanishtirib, narxlar bilan o'taman birma-bir. Mana ko'rishlaringiz mumkin, 1100 yangicha variantda. Mana 17 18 oktuchi bo'ladi. 165 kg. Motori ham yangi variantda, o'sha 1100 Bartoylar motoridan qo'yilgan. Mana qo'shimcha kalitlarigacha bor, datchiklarigacha. Samazashda shitlarigacha bor, mana ADM kalitlari bor, 6 million hozir ko'rsatib o'taman. Mana statorga ulangan, mana samazashdasi, nima zashtliklarigacha bor motorda. Motor ham ancha katta motor qo'yilgan. Mana betlari ham ancha katta, u gulishtir o'zuqlari ham boshqa holatda, o'sha Bartoydagidan qo'yilgan. Salalka bak ham 15 litr katta salalka bakdan qo'yilgan. Mana mahaviklari ham katta mahavigidan. Dinamlari mana qo'shimcha dinamlar, alohida dinamlarigacha bor, mana qo'yilgan holatda. Balonlari ham 612 kg balon, karobka katta karobkadan qo'yilgan. Mana akkumulyator datchiklari, mana ko'rishlaringiz mumkin, nasta datchik qo'shbajarilgan. Mana bu yerda ham kaliti bor. Atta ham bor, shift yonida. Skorlari 1dan 6 gacha panejnik, favjnik skorlari bor. Mana ruzib qo'shbajarilgan, shu sepleniya vazifasini bajarilgan trosi. Endi mana kamchilik joylari bor, remellar endi qo'yiladi, gazlar qo'yib beriladi, kerak bo'lsa tayyorlab beriladi. Remellar mana turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin bu holatda. Mana qo'shimcha dinamlarigacha bor. Mana motor ham ancha boshqacha variantda, katta motordan qo'yilgan. Karobka ham katta karobkadan qo'yilgan, o'sha 1100 katta karobkaga qo'yilgan. Bu narxiga kelib bo'lsak, narxi 18 million so'm kam bor, kelishtiramiz. Shu bemalol murojaat qila olasizlar. 18 dan ozmas o'tib beramiz. Mana bu 96, 196 motor. Karobka ham 196, mana toza Zubur firmaniki. Ko'rishlaringiz mumkin, mana remellari, boshqa dinamlarigacha bor, ikkitali dinam, radiatorlik, o'sha antivirus tushirishda, salalka baki 10 litrlik. Rollar ham uzun roldan qo'yilgan. Bu narxi 14,5 million so'm, kam bor kelishtiramiz. Bu xuddi o'shani 92 motorligi, karobka 196 karobka, motor 192. Qo'shimcha dinamlarigacha bor, tayyor holatda. Bu narxi 14 million so'm. Barcha turdagi motobloglarimizdan bor, hammasidan yetib kelgan. Bemalol murojaat qila olasizlar. Optimal narxlarda kelishtirib beramiz. Mana to'r balonlilardan ham kelgan, spes jatkalardan ham kelgan. Mana to'r balonligimiz 36 million so'm. Mana buni narxi 16 million so'm. Universallarning narxi 16,5 million so'm. Har xillardan bor, optim narxlarda bemalol tarqatib beramiz. Donovlikolar uchun ham mana shu narxlarda kelishtirib beramiz. Mana Excalibur Kentaur Tiller firmanikidan ham kelgan. 7-taliklar, yangicha turdagilardan ham kelgan. Bemalol murojaat qila olasizlar, optim narxlarda sotiladi. Kanalga obuna olup koştum, unutmayın sizler.